Samarkand Koşrobot ili Maksud Bolvon, Zohid Bolvon toy berar bugün. Bosgan qadamlariga deymiz hasanat. Tulporlar qirqovulda yozsin keng qanot. Samarkandda toylar tinchlikdan darak. Mamadiyor bobomizga toylar muborak. Bu günni olishdan orzu qilgandik. Yetkazgan Allohga hamd va sanolar. Chempionat to'yligini niyat qilgandik. Yiqilmay, chobilmay surinsin. Do'stlar, qani keldi yuqoriga. Chopmang degalmashadi yigitlar. Chopmang, chopmang, chopmang. Chopmang, Jasurxon Eshon bobomiz. Buxoro Dehqon hojakamizning rejiy nomlari bilan Jasurxon Eshon bobomizga tuya 300 ming so'm zolim berasizlar. Çapmayın tekrar, çapmayın hop geriyle gider, takılmış adam. Jasurxon Eshon babamız. Diye 300 bin son gel. Jasurxon Eshon babamız. Buharalik dekhan bayekemiz ne? Rejin amma darbilan diye 300 bin son baskı barra.